Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz bugungi videoda yozga ekiladigan pomidor ko'chatlari to'g'risida gaplashamiz. Hozirgi sanamiz 12 iyun 2022 yil. Ko'rishimiz mumkin, orqamda mana 65 ming tub pomidor ko'chatlari ekishga tayyor holatda. Mana bu yerdagi pomidor ko'chatlar aytib o'tganimizdek ekishga tayyor holatda. Donaga hisoblasak 65 ming tub pomidor ko'chat bor. Buni sortiga qiziqadiganlar bo'lsa, sorti Seminis sort ekan. Xudo xohlasa hosildorligi yaxshi. Mana sizlarga ko'rsatamiz. Mana idishi Seminis sortini. Mana. O'sha dalalarga, xonadonlarga ikkinchi hosil sifatida ekib foydalansanglar bo'ladi. Asosan bug'doydan kelgan yoki kartoshkadan kelgan eksanglar, xudo xohlasa yaxshi hosil olasizlar. Mana 65 ming tüp. Mana bu yoqlarda. O'zi shanasini boshlagan. Mana yaqinroqdan bitta ko'rsatamiz. Mana. Ko'chatlar shanaga o'tirgan. Bemalol olib, ekib foydalansanglar bo'ladi. Nariyoqda kattaroqlari ham bor ekan. Mana. Agar optim olib sotib foyda qilaman deganlar bo'lsa ham bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Telefon raqamlari videoni sarlohasida bo'ladi. Mana. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri Do'lan qishlog'ida. Seminis nomli pomidori ko'chatlarimiz. Xo'p. Endi hosilaga tanasini ko'rsatadigan bo'lsak, bu o'sha yerga emas, klokka ekilgan. Hozir videoda yerga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin aslida klokka ekilgan. Hozir ko'rsataman. Mana mashitlarda mana tanalarini ko'rishimiz mumkin. Baquvvat yaxshi holatda tanalari ham. Bu klokda mana klokini ko'rayotgan bo'lsanglar tayyor. Ildiz ochishlari yaxshi. Hozirgi kunda mana hamma kartoshkalarni kovlagan. Bemalol kartoshkani o'rniga ikkinchi hosil qilib ekib qo'ysanglar, shu yoz oyini oxiriga, kuz oyini boshlariga tayyor bo'lib hosil berishga keladi. Qanaqadir savollar bo'lsa, kommentda yozib qoldiringlar yoki videoni sarlohasida yozilgan raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin.